O'zmasdan bu o'zim bo'ldi deyman. Xo'p, qattiq shart emas. Yaxshi, yana mana. Voy ichaymi aka? Ya, mayli, ichmang iloyim, do'stim, o'ziga foyda. Maniki. Komandir mana, toza. Mast holatda avtomobil boshqarish qanaqa javobgarlikka sabab bo'ladi? Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 131-moddasiga asosan haydovchilik guvohnomasidan 3 yil muddatgacha mahrum qilinasiz va ba'zi hisoblash miqdorining 40 barobar, ya'ni hozirgi paytda 16.480.000 so'm jarima solinishiga sabab bo'ladi. Haydovchilik guvohnomasini qayta olish eng qiyin jarayonlardan biri hisoblanadi. Sababi Vazirlar Mahkamasining 408-son qarori 37-bandiga asosan avtomaktabda qayta noldan o'qiysiz, amaliy va nazariy imtihonlar qayta topshiriladi va eng yomoni jazo sifatida 50 talik testni ishlashingizga to'g'ri keladi. Shu sababli mast holatda hech qachon avtomobilni boshqarmang. Undan ko'ra eng yaxshisi Roadgear motor ilovasidan hushyor haydovchini chaqirsangiz bo'ladi. Sizni aytgan manzilingizga olib borib qo'yadi. Ushbu videoni doimo avtomobilni mast holatda boshqarib yuradigan tanishlaringizga yuborib qo'ying.